Of Sabda internet magazinindəmiz. Semir Turuşçun Jenshin məhsulatı, Samyun Van və Red Jenshin məhsulatını xarid qılasız və bura ayda 7-10 kilogram gəcə təbii xalatda vəz alışıngız mümkün. Minoxidil məhsulatı aparatlar bilan bir gələydə xarid qızanız 2 ayda soqalıngız 0-dan 50-60% gəcə çıxarı verədi. Meda qortudan 100% xalos bulaman dəgən insol üçün Mısır beşlər çıxarılgan Bendax məhsulatları xasatlanır. Davola və cinsi zayıflıdan azad buluş üçün Asalni pastalari bor, semizlikdan qiynaladigan insonlar uchun Chorni Pantera, turli xildagi husnbuzar, yuzdagi ugri, ajin, sepkillan ketkizish uchun, bo'y o'stirish uchun Uzomax mahsuloti bu sizga eng effektiv mahsulotlardan biridir. Bismillahirrohmanirrohim. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "May yuridillahu bihi khayron yufaqqihu fid-din." Muttafaqun alayh bo'lgan hadis. Alloh qaysi bir bandaga yaxshilikni iroda qilsa, uni dinda faqih qilib qo'yadi. Ya'ni dinni tushunadigan kishilar qatoriga qo'shib qo'yadi. Fiqh ilmini egasi qilib qo'yadi. Biz tarixini o'qib o'rganayotgan Abu Hanifa rahmatullohi alayh haqiqatan Alloh taolo u kishiga yaxshilikni ravo ko'rgan kishilardan biri. Bu kishi haqida har qancha gapirsak oz. Bu inson ulug' imom, mujtahidlar sultoni Zohir, Orif, İmam-ı Azam, Abu Hanife, Numan-ı Sabit Hazretleri. Barcha faqihlar, barcha mujtahid olimlar bu kishining ismini hurmat bilan tilga olishgan. Shofiy mazhabining asoschisi İmam-ı Shofiyni Abu Hanife haqida aytgan ushbu so'zi yetarli baho bo'ladi. U kishi aytadilar: "An-nasu 'ayalun fil fiqh ala Abi Hanife." Fiqh ilmida barcha odamlar Abu Hanifaning boqimandalaridir. Ya'ni insonlar fiqhni o'rganmoqchi bo'ladigan bo'lsa, kim fiqhdan bahra olmoqchi bo'ladigan bo'lsa, albatta Abu Hanifadan foydalanadi. Chunki bu kishi fiqh ilmida eng yuksak cho'qqiga ko'tarilgan ulug' insonlardan hisoblanadi. Qolgan 3 mazhab sohiblari ham, 3 mazhab egalari ham bu kishini o'zlariga ustoz deb biladi. Hozirgi kunda zamonimizda o'zlarini Qur'on va sunnatdan gapiryapman deb shunday bir toifalar paydo bo'lib qolganki, mana shunday bir buyuk imomimiz haqida noma'qul so'zlarni gapirayotganligi quloqimizga chalinib qoladi. Ya'ni bu odamlar haqida gapirishlikdan avval bu odamlarni qilgan mehnati, bosib o'tgan yo'li, o'qib o'rgangan ilmini agar 100 dan birini qila olganida shular gapirishlikka og'iz juflashsa to'g'ri bo'ladi. Nima deydi? O'tirib olgan odam, yurib ketayotgan odam qoqilsa, oyog'i chang bo'lsa, kiyimi qandaydir g'ijim bo'lsa, o'tirib olib baho bersa, aytiladi: "Sen o'zing tur, yurib ko'r. O'rningdan turib ko'r. Sen turmasdan turib qanday yurgan odam haqida sen muhokama qilasan?" deyilganidek, mana shu buyuk imomimiz haqida noma'qul so'zni aytayotgan odamlar ham paydo bo'lib qoldi zamonimizda. U kishining hayotini o'qib o'rganishlik bilan inshaalloh ana shu kishilarga ham bir javob chiqsa yoki siz bilan bizda ham bir qandaydir savollar bo'lsa, shularni bir javobini o'rgansak foydadan xoli bo'lmaydi. U zotning ismi Nu'mon ibn Sobit ibn al-Marzuba. Kunyalari Abu Hanifa, laqablari Imom-i Azam, ya'ni eng ulug' imom. U zotning bobolari Marzuban Umar ibn Xattob roziyallohu anhu xalifa bo'lib turgan davrlarda islomga kirib, Kufaga ko'chib keladi. Abu Hanifa rahmatullohi alayh hijratning 80-chi yili xalifa Abdulmalik ibn Marvon davrida Kufa shahrida dunyoga keladi. U kishining sifatlari: Imom-i Azam Abu Hanifa chiroyli yuzli, o'rta bo'yli, kelishgan qomatli, katta boshli, peshonalari keng, bug'doy rang, ochiq chehrali, muloyim bir zot edilar. U zot nutqi go'zal, o'tkir zehnli, saxovatli, qo'li ochiq, uzoq fikrli, ko'p sukutli, zohid va obid inson edilar. U zot yer yuzida mana mashhur bo'lgan 4 mazhabning birini sohibi. Imom-i Azam mazhabi yoki Hanafiya mazhabi deyiladi. U kishi o'zini tirishchiligi, kundalik turmushi tijorat bilan bo'lgan. U kishi savdogarlik bilan shug'ullangan.
odamlarning urf-odatlaridan, odamlarning muomalalaridan, oldi-sottilarida ko'p tajribaga ega bo'lgan edi. Abu Hanifaning ustozlari ko'p bo'lgan. Ulardan bittasini aytib o'tamiz, inshaalloh kifoya qiladi. Ustozi Hammod ibn Abi Sulaymon. Ustozini 18 yil xizmatida turib ilm o'rgandi. To ustozi vafot etgunga qadar u kishidan ta'lim oldi, ilm o'rgandi. Hattoki ustozi Hammod ibn Abi Sulaymon aytadi: "Ey Abu Hanifa", deydi, "meni quritib yubordingiz-ku", deydi. Ya'ni mendagi aksariyat ilmni oldingiz degan so'zga berdi bir ishora. Abu Hanifaning shogirdlari ko'p edi. Ulardan ko'zga ko'ringan ayrimlarni aytamiz. Abu Yusuf, qoziyul quzot darajasiga ko'tarilgan kishi. Muhammad ibn Hasan ash-Shayboniy, Zufar ibn Husayn, Hasad ibn Ziyod, Abdulloh ibn Muborak al-Marvaziy. Bu kishilar Imom Azam rahmatullohi alayhining ishini davom ettirishdi. U kishining mazhabini o'qib, o'rganib, yozib, to'ldirib, mazhabini insonlarga saqlab, yetkazib berishdi. Odatda inson bir ish boshlasa, shu boshlagan ishini yetkaza olmay qolishligi mumkin. Imkoniyati bo'lmay qoladi, vaqt bo'lmay qoladi, umri yetmay qoladi. Ammo agar mana shu boshlayotgan ishida xolis boshlagan bo'lsa, sidq qildan, ixlos bilan boshlagan bo'lsa, Alloh taolo shu kishining ishini nihoyasiga yetkazadi. Mana Imom Azamning shogirdlari u kishining ishlarini nihoyasiga yetkazdi, davom etdi. Din ilmi, diniy bilimlar juda bir keng narsa. Bir inson hamma sohada, hamma jabhada bir komil bo'lib, bir yutuqqa yetishligi qiyin. Bir tomonini o'rgansa, ikkinchi tomon albatta chola qolib ketadi, tabiiy bu. Bir inson fiqhdan, bir inson tafsirdan peshqadam bo'lsa, hadis bilan aqidada yetkaza olmaydi. Bu insondagi tabiiy holat. Kamdan kam odamlargina bu diniy bilimlarni to'laligicha o'zlashtiradi, bu narsani o'ziga singdiradi. Imom Azam rahmatullohi alayh mana shunday bir nodir insonlardan. Shuning uchun ulamolarni qarasangiz, biri tafsirda peshqadam, biri aqidada peshqadam, biri siyratda peshqadam, biri yana bir boshqa bir arab tilida yoki lug'atda peshqadam. Bular biri ikkinchisini to'ldirib komil bo'ladi. Shuning uchun aytiladi: "An-nabiy alayhisolatu vasallam ma'sumun bi mufradihi, baynama ummatuhu ma'sumatun bi majmu'iha." Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yolg'iz o'zi boshqalarni yordamisiz ma'sum. Ammo ummati hammalari bir-birlarini yo'lab, bir-birlariga bir ko'mak bo'lib, keyin ma'sum bo'ladi. Rasulullohning bu ilmlarini hammasi bir vaqtda jam bo'lgan, Alloh saqlagan payg'ambarimizni. Lekin bu ummat ulamolari bir ikkinchisini yo'lar ekan, bir ikkinchisi kamchiligini to'ldiradi. Imom Azam rahmatullohi alayhining zamondoshlaridan bo'lgan kishi shunday deydi: "Ra'aytu a'badan nas va ra'aytu awra'an nas va ra'aytu a'laman nas va ra'aytu afqahan nas." Odamlarning eng ibodatlisini ko'rdim. Odamlarning eng xudojo'yini ko'rdim. Odamlarning eng bilimlisini ko'rdim. Odamlarning eng faqihini ko'rdim. Bu kishi gapiryapti. Bu qaysi davr haqida ketyapsiz? Tobeinlar davri haqida. Mana shu hadisni bir necha marta takrorlaymiz, eslab qolasizlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Xoyrul quruni qorni." Asrlarning, ya'ni inson bolalari yashaydigan asrlarning eng afzali meni asrim deganlar. "Summalladina yalunahum." So'ngra ana shu asrdan keyingi keladiganlar. "Summalladina yalunahum." So'ngra undan keyin keladiganlar. Uch asrni eng yaxshi asr ekanligiga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam guvohlik bergan. Birinchi asr payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam va sahobalar yashagan asr. Eng yaxshi asr. Undan keyingi yaxshi asr tobiinlarning yashagan asr. Undan keyingisi tabi tobiinlarning asri. Biz mana shu ikkinchi asr, ikkinchi muborak asr haqida suhbat qilyapmiz. Odamlarning eng ibodatlisi Abdul Aziz ibn Rawwad deydi. Eng xudojo'yi Fuzayl ibn Iyos. Eng bilimdoni Sufyon as-Savri, eng faqihi Abu Hanifa deydi. Shu o'rinda ilm talabida yurgan aka-ukalarimizga, birodarlarimizga aytiladigan bir so'z borki, diniy bilimni keng dedik. Hammasini teng o'rganishlik, oxiriga yetkazishlik bu mahol ish.
Ama ana şu ilim talebede yürüyen ülkelerimiz, buradalarımız özü için malum bir sahanı tollasın da şunda peşkadan buluşun ki köprü haris olsun. Elbette başkalarını hem örgenemiz. Mesela bir insan akide ilmeye giriş alıyor olsa hadisinde hem tafsirinde hem fikrinde biliş gerek. Ama köprü dikkat itibarı bana şu akideye olsun. Tollayan sahası gibi olsun. Ta ki şu sahada mütehassıs bulup etsin ki adamlar şu masalada şu adam gekel adıyor merci derecesi yetip gelsin. Çünkü uyardan az yine çokup bir yardan çokup çala kap getkenden göre bitti sahanı kamun ustası bulup yetiştik ki haris buluşu gibi miskeli. İlim şeriatımızda en bir âli mertebe. Şeriatımızda ilimin mertebesi âli. İlimde hiç nesi tenkemeyi. İlim sahası da kim durar bir yutukka netice geçirken olsa bilin ki kimgedir şagir bugün, kimidir tecrübesinden faydalanken. Yani özüden bugünkü alımladığı tecrübesinden faydalanken. Hazırki günde mezhep kereyemez, hadisini özü bizge kifaya kıladı diyekken adamlar min yıldan artık minglagan müştahit olimlarning ijtihodini qilgan mehnatlarini bekorga chiqarib qo'yayotgan odam yo'qshaydi. Faras qiling. Samolyot yasamoqchi bo'lsak, nima qilamiz? Nimadan boshlaymiz? Hozirgi kunga samolyot sozlik sohasi qayerga yetib kelgan bo'lsa, o'sha yerdan davom etkizamiz. Zavod quramiz, ana shu texnologiyalarni olib kelamiz, stanogini qo'yamiz. Tayyar yetkizib qo'yishgan joydan davom etkizib ketamiz. Yo boshidan boshlaymizmi? Uchishlikka harakatda. Yelkamizga shu qayishdanmi, qog'ozdanmi qanotni baylab turib, avval bo'lgan uchishga harakatlar. Birimiz tog'dan tashlaymiz, birimiz tomdan tashlaymiz, bo'ynimiz uziladi. Aytingchi, samolyot yasamoqchi bo'lgan odam yana boshidan boshlaganidan ko'ra shu davrgacha yetkizib qo'yishgan joydan davom etkizib ketgani ma'qul emasmi? İmam-ı Azam rahmetullahi aleyhinin ilim derecesi. İmam-ı Azam'ın hudacıyılığı. İnsan, takvadar bulmasa, hudacıyı bulmasa, Allah onge dini bilimler vermeydi. Özünü tanıtırken ilimini Allah'dan korkan kişiler gibi verir. İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh, bana şöyle bir hudacıyı kişilerden edin. Allah o kişiye ilim verdi. Allah da o kişiye fatih eşiklerini açıp koydu. Allah-u Teala işe kalp gözünü açıp koydu. Abdullah ibn-i Mübarek rahmetullahi aleyhi aleyhi Ebu Hanife'den hudacı yorak işini görmedim deydi. Künledi böyle de İmam-ı Azam rahmetullahi aleyhi deryada boyu götürü alıp bir dirhemden kiçkine rağ bugün kiçkine necasatı işgalar yurt tazalaya durdu. Dolayısıyla eğer necasat bir dirhemden kiçkine buladıyan olsa kerahiyeti yok. Şimdi işgalip tozalayaptı. Şimdi bir kişi körüp kalıp, imam, ha bu necaset bir dirhemden kiçkine bosa zararı yok o. Nemce bunu işgalip yürü yapsız degeni de, ha taksir, o fatva. Bu takva da gereken. Karim, adamlar ki yengil fatva aitken de, adamlar da hal yıkarak, yengil fatva aitken, lakin özünün şahsiyeti ekigen de, kıyınını kıyan. Bizim zamanımızda tezgahı. Şimdi bir adamlar var, hılaflı meselelerin kıyınını alıyorlar. İki de cevap var. Bittesi kıyınra, bittesi yengira. Adamlar ki yengira ona açıştığını gel, aynı kıyınını, ıhtılafke, kelişim açılıkke sebep olabiliyor yani tapu aytadı. Şimdi özünü karayın da özünü. Kaysınız yamal kıl yaptı mı özü? Bu o kişinin takvası gel, dalalatı. Muhtalat amal deyiladi. Muhtalat amal. Muhtalat amalını kılıp yürüp, min rekat namaz okuyandan göre, muhtalat amalını kımastan, takva bilen, kılıngan bir rekat namaz afzal. Muhtalat amalını meydan. Muhtalat amal, bir insan savab iş kıladı, günahlarda meralaştırıp koyuyorlar. Takva bulan kılınken amal, bana şu günahlardan ihtiyat bulup kılınken amal. Şunlarla gel. Bir insan savab iş kıladı, günah diye araştırıp koyuyor.
Ha, mana shu gunohni aralashtirsa ham savob ish qilyapti. Albatta bunga ajr bor, lekin bu muxtalat. Gunoh bilan savob aralashtirib qilingan ish insonni Allohga yetkazishi, Alloh taoloning rahmati yetkazishligiga qiyinroq bo'ladi. Buni misoli yangi mashina bilan eski mashinaga o'xshaydi. Bozorga chiqdingiz, narxini arzoniga qiziqdingiz, sifat past bo'lsa ham, eski bo'lsa ham, judroq bo'lsa ham oldingiz mashinani. Bu ham mashina. Shahardagi bordi keldi, mayda-chuyda ishingizga yaraveradi, ammo uzoqroq masofaga minib borganini jur'at qilmaysiz. Agar qimmatrog'ini qiynalib yurib topgan pulingiz bilan qimmatrog'ini yangirog'ini olsangiz, har qancha uzoq masofaga ketaverasiz. Amallar ham xuddi shunaqa. Bizim jonimiz qiynalmaydigan, yengil amalda qilib turib, jonimizga yoqmaydigan, nafsimizga yoqmaydiganlarni qilmasdan gunohlarda aralashtiradigan bo'lsak, ha, albatta bu qilgan ibodatimizga ham ajr bor, lekin bu amalimiz bizni Alloh taologa yaqin qilmaydi. Imomi azam mana shunday gunohlardan, hatto maydalardan ham ehtiyot bo'ladigan kishilardan. Abu Hanifaning ilmi. Maki ibn Ibrohim aytadi: "Kana a'lamu ahli zamanihi." O'zining zamonasini eng bilimdon kishisi edi. O'zining zamonasini eng bilimdon kishisi edi. Qaysi zamona bu? Tobiinlar zamonasi. Tobiinlarning ichidagi eng bilimdoni. Har bir yurtda o'zini qavmining ichidan ajralib turadigan, yulduzlar charaqlab turadigan insonlar bo'ladi. Imom azam mana shunday tobiinlarning zamonida o'zini yurtida ajralib turgan bir yulduz edi, quyosh edi. Ukalar, nimaga bizda shunga bir maqsad bo'lish kerak emas? Nimaga biz ham o'zimizning mahallamizda, shaharimizda, yurtimizda mana shu ilmimiz bilan, taqvoimiz bilan, amalimiz bilan shunday ajralib turmasligimiz kerak? Nimaga shunday bir oliy maqsadni oldimizga qo'ymaymiz? Savol beraylik o'zimizga. Nima, imkoniyatimiz yo'qmi? Bor imkoniyatimiz. Xohlashimiz kerak, Allohdan so'rashimiz kerak va qattiq harakat qilishimiz kerak. Ey yoshlar, bu yoshlik ilm o'rganadigan, hunar o'rganadigan davr. O'yin kulgunichi 40 ga kelganda eplasa bo'ladi. 40 ga kelganda yugursa ham bo'ladi. Boshqa o'yin kulgini qilsa ham bo'ladi, lekin kalla yoshligidagidek bo'lmaydi. Ukalar, men falonchining o'g'liman deb otangizni atini aytib faxrlanishni o'rniga shunday yashay, shunday bir mehnat qilingki, otangiz sizni atingizni aytib turib faxrlanadigan bo'lsin. Men falonchining otasiman deb turib, otangiz sizni nomingiz bilan faxrlanadigan bo'lsa, nimaga otangizga shunday sharafni berishni xohlamaysiz? Yo'l olsan, Allohdan so'rash kerak, qattiq xohlash kerak, sababini qilish kerak. Soya bo'lib qolmaylik. Biz o'zimiz bir daraxt bo'laylikki, bizni soyamizdan olamlar bahra olsin. Endi bu ilm o'rganishlik xususida Abu Hanifaning bir nasihatlari bor ekan. U kishi aytadi: dunyo uchun ilm o'rganib o'tsa, kishining qalbiga ilm o'rnashmaydi va undan foyda ololmaydi. U ilmning barakatini ham ko'rmaydi. Ilm o'rganilsa, xolis Alloh uchun bo'lsa, Alloh ro'yobga chiqaradi. Agar dunyo ta'masi uchun bo'lsa, hurmat e'tibor uchun bo'lsa, mansab uchun bo'ladigan bo'lsa yoki qandaydir boshqa bir dunyoviy maqsadlar uchun ilm o'rganilsa, Alloh taolo barakasini ham bermaydi, ro'yobga ham chiqarmaydi, o'zi ham foyda ko'rmaydi, boshqalar ham foyda ko'rmaydi. Oramizda yo'qmi shunaqa odamlar? Qur'onda yodlagandir ehtimol ma'lum bir qismini, ma'lum bir diniy bilimlarga ega bo'lgandir. Qarasangiz, na o'zi foydalanyapti ilmidan, na boshqalar foydalanyapti. U kishi aytadi: musibatlarning eng kattasi vaqtni behuda o'tkazishlik. Ukalar, vaqtni behuda o'tkazishlik Imom Azamning nazarida musibatlarning eng kattasi. Chunki oltin beriban, brilliant beriban bu vaqtlar qaytarilmaydi. Qani edi yoshligim qaysida deydi qarilar. Qaytmaydi-da. Agar o'sha 15 yashargi zehni bo'lgandami deydi, bo'lmaydi-da endi. Endi nimaga qadr yetyapti bu qarilarda siz yo'qotdingiz uni? Siz bilan bizda yoshlarda mana shu imkoniyat bor, qadriga yetaylik. Muhim nuqta ilm xususida
Hammamiz ojizmiz. Hammamiz nochormiz. Hammamiz zaifmiz. Ilm o'rganishlikda. Chunki Alloh taolo bergan iqtidor, qobiliyat har xil. Talant. Birimizning zehnimiz zo'rroq, bizimizniki pastroq, bitamiz zo'rmi? Muhimi bo'lmasa ekan lekin. Muhimi bo'lmasa, muhim nima ekan? Muhimi sidqidirdan Allohdan so'rasak, Alloh berar ekan. Sidqidirdan xohlab so'rab, shu ilmga olib boradigan sabablarda sabr qilib qilsak, Alloh ilm berar ekan bizga. Imom Abu Yusuf mana Abu Hanifaning eng ulug' shogirdlaridan. Zehni juda ham zo'r bo'lmagan ekan. Oilasi ham nochor bo'lgan ekan. Lekin sidqidirdan so'rab, mehnatni qilgan ekan, Alloh u kishini qozi huzur darajasiga yetkazibdi. Bir odam meni zehnim pastda bahona qilmasin. Bitta odam meni imkoniyatimga o'xshaga deb bahona qilmasin. Yuragidan so'rasin, sabab qilsin, mehnat qilsin, Alloh taolo beradi. Ko'rmaysizmi, kasal odam kasal bo'lganda kechasi bilan yig'laydi. Sababini qilib doktorga boradi, shifo beradi Alloh. Qarzdor odam. Uxlamasdan kechasi bilan Allohga yig'lab, Parvardigor qarzimni ajot ber deydi, domlalardan maxsus duolar so'rab o'qiydi. Yuguradi, yeladi, qarzidan qutuladi. Nimaga qutuldi? Nimaga shifo topdi? O'zi xohladi. So'radi. Va nima qildi? Harakat qildi. Demak, ilm o'rganishlikda hech kimni imkoniyati cheklangan emas. Bu faqat insonning o'zini yalqovligi yo tanballigi. Imom Azam savdogar bo'lgan, boy odam bo'lgan. Badavlat odam bo'lgan. Va o'ta saxovatli kishilardan bo'lgan. Imom Azamning uyi Kufada ikki tabaqali edi. Muhtasham. Domla bo'lib turib ikki tash uy solgan. Bunga alohida to'xtaymiz. Bir odam kelib, "Ey imom, ha imom bo'lsangiz, buna qilib ikki qavat uyni solib dunyoga berib ketishingiz qana bo'lar ekan?" dedi. Hozirda ham bo'ladi-ku. Imom Azam javobi, binoning ikki qavat bo'lishi, ko'rkam bo'lishi, avvalambor bunga meni ehtiyojim bor. Uyimga ko'p odam keladi. Undan tashqari, Kufaga tushgan har bitta kishi agar faqir bo'lsa, birinchi bo'lib meni uyimni ko'rsin. Agar yordam kerak bo'lsa, mana shu odam boy ekan deb meni uyimga kelsin deb qilganman deb javob bergan. Mahallada bitta uy bo'lib tursin deb qurmagan ekan. Bir yilda ikki martadan kapitalni remont qilmagan ekan. Bizni ayrim akalarimizni binoda balat solgan bo'lsa, dunyosini kattaligi bilan nima uchun sarflayotganligi, nima maqsadda qilayotganligini o'zlari biladi. Lekin Imom Azam boy bo'lgan ekan, uyni ikkita solishida maqsadi shu bo'lgan ekan. Imom Azam rahmatullohi alayh majlislarining birida, ilm majlislarining birida bir odamni qarasa, kiyimlari juldiroqqa bo'lib ketgan. Eski yudab ketgan kiyimlar. Shuni kuzatibdi-da, ertasi kungi majlis tugagandan keyin haligi eski kiyimli kishini siz taqsir qoling debdi. Hamma chiqib ketganda haligi juldiroqqa kiyimli odam qoldi, Imom Azam bilan. Ikkalasi yolg'iz qolgandan keyin "Ona, janamozni ko'taring-da" dedi. Haligi odam janamozni ko'tarsa, tagida 1000 dirham pul qo'yib qo'yibdi. Ana shu pulni olib ustu boshini to'lab oling. Berishdi yo'lini qarang. Hammaga ko'rsatib, ko'z qilib, hammani oldida men emas. Haligi odam pulni ko'rib, xijolat tortib, taqsir, bunga meni ehtiyojim yo'q. Men badavlat odamman, deydi. Shunda Imom Azam, siz axir payg'ambarimizni hadisini eshitmaganmisiz? Innalloha yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi. Bu Alloh bir bandaga bergan ne'matining asarini bandasida ko'rishni xohlaydi, yaxshi ko'radi degan hadisni eshitmaganmisiz? Qo'lingizda davlatingiz bo'lib turib, juldirvoqal kelib yurishligingiz ma'qul emas, Allohga xush kelmaydi. Ustingizni chiroyli qilib oling degan ekan. Diqqat qilinglar. Alloh bir bandaga davlat bergan bo'lsa, shu davlatini, shu ne'matini
bandasida asarini, izini ko'rishni xohlar ekan. Bu degani ahli davlat bo'lgan odam, boy badavlat bo'lgan odam farzlarni bajarayotgan bo'lsa, haromdan tiyilayotgan bo'lsa, zakot sadaqani berayotgan bo'lsa, chiroyli kiyinishiga haqqi bor degani. Bordaqa kiysin degani. Bir mashina mingan bo'lsa, borday minsin degani. Bu qaysi dunyo? Yo ma'qul emas. Shu dunyoga berilib ketishlik, ibodatni qo'yib qo'yishlik, harom haromchacha olib ketib qolishligi dunyoga mukkasidan ketib qolishing mumkin emas. Imom Azamda chaqmoni 4000 dirham bo'lgan. Ustidagi chaqmoni 4000 dirham bo'lgan. Domlalar mashina olib minayotgan bo'lsa, birodarlar. Domlalar imorat solayotgan bo'lsa, ular ham sizlarga o'xshagan odam. Domla bo'lishdan tashqari tijorati bor, oldi sotdisi bor, muomalasi bor. Haromdan topayapti, birovga zulm qilmayapti, birovni haqqini tortib olmayapti, birovni narsasini o'zlashtirib olmayapti. Halol topgan puliga olib minishi mumkin mashinani. Uy solishi ham mumkin, chiroyli kiyinishi ham mumkin. Alloh taolo yaxshi ko'radi bergan bo'lsa, banda ko'rsatib yursa shuni. Uni kelganda aytib qo'y. Sudxo'rlikni haromligini domlalar o'rgatyaptimi sizlarga? Mumkin emas deyaptimi? Riboga kirsang, oxir halok bo'lasan deb turib, chuqurni ko'zingiz ochib ko'rsatib qo'yotgan domlalarmi? O'zi eng yaxshi odamlar shu domlalar o'zi. Nimaga shu odamlar mashina minsa, chiroyliroq kiyinsa, bir imorat solsa muhokama qilinishligi kerak? Imom Azam boy bo'lgan ekan, ikki qavat uy solgan ekan, 4000 dirhamlik yaxta kiygan ekan. Tushunarlimi birodarlar? Domlalar qayerdan olyapti, nima qilyapti? Sizniki olmayapti, aniq. Sizni mulkingizni tortib olmayapti. Mehnat qilib, tijorati bilan, hunari bilan oldi sotishdan olyapti, u ham sizga o'xshagan odam. Domlalarning go'shi zaharli birodarlar. G'ibat qilmaylik. Tilimizni tiyaylik. Agar mumkin bo'lmaganida, mana imomlarimiz birortasi qilmagan. Albatta, dunyoga berilmaslik kerak. Ibodatni qoldirmaslik kerak. Lekin shariat doirasidan chiqmagan bo'lsa, domlalar ham odam sizlarga o'xshagan. Abu Hanifani sifatlashadi. U kishining zamondoshlaridan biriga Abu Hanifani bizga sifatlab bering deydi. U kishi aytdi, vallohi haromdan juda qattiq o'zini ehtiyot qilardi. Hafs ibn Abdurrahmon Abu Hanifaga tijoratda sherigida. Abu Hanifa unga molni beradi katta miqdorda, u olib borib Iroq shaharlarida aylanib yurib sotib kelardi. Bir kuni Imom Azam Hafs ibn Abdurrahmonga katta miqdordagi tijorat molini berdi-da, berib turib, "Monovi kiyimni mana bunday aybi bor. Sotayotganingni shuni olayotgan odamga bildirib qo'yib sot" dedi. Hafs ketdi. Katta tijorat, oldi sotdining ichida haligi kiyimni yoki boyagi molni aybini aytish esdan chiqib sotib oldi. Keyin esiga keldi, haligi sotib olgan odamni istadi, topolmadi. Noiloj qaytib keldi. Qaytib kelib imomga bo'lgan ishda. Imom Azam rahmatullohi alayh taqvodor kishi edi. Shubhadan haromdan o'zini ehtiyot qilar edi. Bu ishdan norozi bo'ldi-da, ana shu molni, pulini ham, foydasini ham Alloh yo'lida sadaqa qildi. Mana shunda imom haqida odamlar bo'lmag'ur gaplarni gapirayotgani bizning zamonimizda quloqqa chalinib qoladi. Keyingi nuqtamiz iymoningning hajmi dinga bo'lgan, musulmonlarga bo'lgan g'ayratingga bog'liq. Iymoningning hajmi islom va musulmonlarga bo'lgan g'ayurligingning hajmiga bog'liq. Ko'rib qolamiz, ayollar behayo ko'rinishda ko'chada yursa, kimdir ko'radi, ichidan g'ayurligi keladi. Muslima bunda yurish kerak emas deydi, norozi bo'ladi. Aroq ichishlik, boshqa gunohlar bilan musulmonlar shug'ullanib yurgani ko'rgan paytda shundan norozi bo'lib ichidan g'ayurligi keladi kimdir. Nohaq Allohga noma'qul bo'lgan ishlar sodir bo'layotganda odamni g'ayrligi keladi. Bu odamni iymonini borligidan. Endi shunday insonlar ham borki, ularga baribir. Ularga baribir. Ya bu harom desang ham qilaveradi. Harom ish bo'layotgan bo'lsa, hech narsa bo'lmayotgandek o'tib ketaveradi. G'ayrligi kelmaydi. Bu odamda iymoni bormi-kim degis keladi. Kufa ahlidan bo'lgan bir kishi
hurmatli kişilerden bo'ladi, badavlat kişilerden, gap o'tadigan kişilerden. Usmon ibn Affon roziyallohu anhu haqida noma'qul so'zlarni gapirib yurgan bo'ladi. Aytadiki, Usmon ibn Affon bilasizlar, xulofoi roshidlarning uchinchisi. Tirikligida Rasulullohning tilidan jannati ekanligini eshitgan ulug' kishi. Rasulullohning ikkita qizlariga nikohlangan Usmon ibn Affonni bu yahudiy bo'lgan deb gap tarqatib yurgan bo'ladi. Islomga kirgandan keyin ham yahudiy bo'lgan degan gapni tarqatib yurgan bo'ladi. Mana endi ulug' insonlardan biri Usmon haqida noma'qul gapni tarqatayotganligini eshitib, Abu Hanifani g'ayrligi qo'ziydi. Hali odamni topib boradi. Kirganida u kishi xush kelibsiz deydi. Xush kelibsiz deydi. Abu Hanifa unga aytadi: "Men sizni qizingizga bir birodarim uchun sovchi bo'lib keldim." dedi. Xush kelibsiz ya Abu Hanifa. Sizdek kishini so'zi qaytarilmaydi. Kim uchun so'rab keldingiz dedi. Kim o odam dedi. Imom Azam aytdi: "Sharafli, nasabli, mol-u davlatli bir kishi. Qo'li ochiq, saxovatli, hofizi Qur'on, tunlari namoz bilan qoyim, kunduzlari Allohdan qo'rqib yig'laydigan. Bo'ldi, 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 bo'ldi" dedi. "Yetadi" dedi. "Ey imom, yetadi" dedi. "Siz aytgan sifatlarda ayrimlarini o'zi kifoya qiladi. Bunda sifatlarga ega bo'lsa, bu odam xalifani qiziga loyiq ekan" dedi. "Bu sifatlarda o'zida jamlangan odam xalifani qiziga uylanishiga loyiq ekan" dedi. Abu Hanifa: "Ammo bitta xislatni bir aytib qo'yishim kerak" dedi. "Qanday xislat?" "U kishi yahudiy" dedi. Boyagi kishi cho'chib ketdi. "Ey imom, nima deyapsiz" dedi. "Qizimni yahudiga berishimi xolaysizmi" dedi. "Ey Allohga qasam, agar yer yuzidagi hamma odamlarni yaxshi sifatlarni o'zida jamlagan bo'lsa ham, u yahudiyga qizimni bermayman" dedi. Deganida Imom Azam: "Ey Allohning quli, sen qizingni yahudiga berishingni xolamaysan-u, Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam birmas ikki qizini yahudiga bergan deb o'ylaysanmi?" Hali kishi tavba qildi. Bu so'zidan qaytdi. Ko'ring, bir musulmonni nohaq ayblayotganda, nohaq unga tuhmat qilayotganda Imom Azamda g'ayurligi kelyapti-da, haligi odamni isloh qilib tuzatib qo'yyapti. Bizi oldimizda ham kim haq, kimdir haqida bir unaqa aybga ega bo'lmagan odam haqida tuhmat, ayb, g'ibat qilinayotganda bir marta og'zimizni juftlab, "Ey, to'xtang. Siz o'zingiz ko'rdingizmi? Qo'lingiz bilan ushlab ko'rdingizmi? Yo eshitdingizmi o'zidan? Yo eshitgan gapingizni ko'tarib yurishimi?" deganmizmi bir marta? Mana shu siz bilan bizning iymonimizning hajmini bildiradi. Islom va musulmonlar haqida g'ayrligimiz bo'lmasa, bir o'zimizni bir mulohaza qilib tekshirib qo'yaylik. Imom Azam musulmonlarga va islomga g'ayur bo'lgan kishilardan. Abu Hanifa odamlarni faqat yaxshilik bilan zikr qilar edi. Hatto dushmanini haqin g'iybat qilmas edi. Agar so'ralmasa gapirmas edi. Shuni odamlar bor. Odamlarni faqat aybini qidiradi. Istaydi, poylaydi, eshitib bilgandan keyin tarqatadi, yoyadi, fosh qiladi. Imom Azam odamlarni faqat yaxshiligini gapiradi. Iso alayhissalom o'zining havoriylari bilan ko'chada ketib borar ekan, yo'lda o'lib yotgan bir jussaga ko'zi tushdi. Qo'ymida, itmida, xullas bir hayvon sasib ketgan. Havoriylar: "Yomon badbo'y ekanmi, yomon sassiq ekanmi?" deb sassiqni zikr qilishdi. Iso alayhissalom esa: "Tishlari nihoyatda oppoq ekanmi?" dedi. Qidiraman desangiz, har bitta odamda ayb yetarli. 10 ta fazilati bo'lib turib, 2 ta aybi bo'lsa, odamlar bor shu 2 ta aybini ila ko'radi. Imom Azam rahmatullohi alayh o'zini zamonasini ulug' insonlardan biri. Va inshaalloh qiyomatgacha bu ummati Muhammadga foydasi katta bo'lgan kishilardan. Abu Hanifa birovni g'ibot qilmaydi. Ibn Muborak rahmatullohi alayh aytadilar: "Abu Hanifa g'ibatdan uzoq inson edi. Hattoki dushmanini ham g'ibat qilmas edi." Hammamizga ma'lum, g'ibat bu og'ir gunohlardan. Inson g'ibat qilishligi bilan o'zini musulmon birodarini go'shini yegan bilan barobar bo'ladi. Musulmon g'ibat qilishligi bilan o'zining savoblarini g'ibat qilinayotgan kishiga o'tib ketishiga sababnishni qilgan bo'ladi.
İmam-ı Azam hatta düşmanını ham eğer bura sormasa, gıybet kımasıdır. Bir adam, ikinci adam bilen bir kudandacılık mahcup olsa, oğlu ya ki kızı hakkında malumat sorup gelse, şu sorup gelen adamga, şu sorup gelen adamın özüge gene, eğer bura ayıbı buladığın olsa bildirişlik mümkün. Ya ki bura bir zalimini, zulmüden kutkarıp kalıştığı için, onu zalimini yine açtığı gıybet bu muydu? Bura insan, bura bilen bir şerik ticaret mahcup olsa, hıyanatkar olsa, ki kandidir başka bir aybı buladıyan olsa, şu nesanı sorup gelen adamını özüge yine açtık mümkün. Şimdi bunu faş kılıçlık, adamlar da ortası da yayı bürüştük, bu men kılıngen gıybet. İmam-ı Azam hatta düşmanını hem, eğer kele bura soramasa, gıybet kılmasa da. Sufyan-ı Savri rahmetullahi aleyhi haytadılar, Ebu Hanife özünün hasanatlarını başkalarına ötkezip yuradigen amellerini kılıçtan uzak edediydi. Ana şu gıybet hakkında hadislerini okuyumuzda ya beparu olayımızdan ya imanımızı zayıflıgiden etibar beğenmeyimiz ki şu ayetlenirken hadis siz bilen bizi üstümüzde 100% şüphaladı. Lekin parvahı mıyımız? Çünkü salaflardan bir ayet adı, salaf salıkhinlerden bir ayet adı, eğer ben gıybet kımakçı olsam atı enamı gıybet kıyam olardım dedi. Madem ki gıybet kılıngan adamga, gıybet kılıçını savabı ötüp yeterken mi? Savabım atı enem göçlüge doğru rab oladı. Gıybet kılıç gereği olsa atı anamı gıybet kıyam olardım dedi. Ben hemimiz ki malum hadis, meşhur hadis. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ettiler. Atadruna manil muflis. Muflis. Kim ekenliğini bilasılar mı? Sahabara yetişti. Dinarı, dirhamı, dünya bir çakası bulmayan adam bizde muflis değildi dedi. Peygamberimiz ettiler. Meni ümmetimden bugün müflis, kıyamet günü de namazı bilen keledi, rozası bilen keledi, savab amelleri köp keledi. Ama hayatta dünyadalik devrede kimidir sükken, kimidir hakarat kigen, kimi malını tartıp agen, mana şu hakdarlar dünyada hakkını alamagen bosa, kıyamette şu kişinin savablarını ap getedi. Savabları komediyen bosa, özünü günahlarını yükletişedi. İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh gıybetten uzak bugün kişilerden. Ebu Hanife'ye adamların birgen bahaları. Bir çırali Arabi bir hikmet var. Elsinatul halk aklamul hak. Halayıklarının tilleri hak kalemleri. Kaytaramız. Halayıklarının tilleri hakın kalemleri. Adamlarını köpçülüge bir adamı yakşı diyekken bosa. Demek şu adamın yakşı insan ekenliğe dalil boladı. Ve cüde köp adamlar bir adamı yaman diyekken bosa, halk yaman diyekken bosa, demek bana şu adamın hakikatten yaman ekenliğe dalil boladı. Müslüman adam hayriyet mastarı. Müslüman adam atrafıge fakat yakşılık uruğunu saçadı. Adamlar onu fiil atvarıdan, hulkıdan, adamlar faydalanadı, menfaatlanadı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanları da bir cenazanı kötülüğü tutup alıştı. Kim eken bu, kim eken bu deyip soruştu. Falancı falancı kanak adamıdır bu deyip soruyanları da adamlar yakşı adamıdır deyişti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ettiler vacip etti, vacip oldu. Yine bir adamı cenazesine oraya ötüştü birkaç vakitten ki, ha bu kim eken? Ha bu falancı. Kanaka adamıdır bu. Ha bu yama adamıdır diye işte. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem vacip oldu dediler. Şimdi sahabeler, neme vacip oldu ya Resulullah? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ettiler. Ayyüme muslimin şehide lehu erba'atun bi hayrin adhalahu Allahul cennete. Kaysi bir kişiye bu hadis İmam Buhari'den. Buhari'nin sahihlerde keltirilgen. Kaysi bir mominge, musulmonge, tört kişi, yakşı insan ekenliğine güvahlik birse, Allah bu kişinin cennet kekirgizadı. Kaysi bir mominge, tört da adam, yakşı insan ekenliğine güvahlik birse, Allah bu kişinin cennet kekirgizadı. Şimdi sahabalar, üçte bosaçı ya Resulullah'da işte. Yakşı da üçte adam güvahlik görse, üçte bosa yani. İki adam güvahlık ötse dedi.
ikkita odamman dedi. Sahobalar aytadilar, bitta bo'lsa-chi deb so'ramadik deydi. Imom-i Azamni zamondoshlarini aksariyati hammasi maqtagan. 1000 yildan ortiq yashab kelayotgan mana shu muddatdagi musulmonlar ham Imom-i Azamni maqtagan. Necha millionlab musulmon bo'ladi bu. Endi shunday bir davrga keldikki, bu ulug' imomlar haqida nojo'ya gaplarni gapiradigan odamlar ham oramizda topilib qolyapti. Afsus. Afsus. E'tibor beradigan bo'lsak, bu maqtalgan odamlar kimlar desiz, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam maqtagan 3ta asrning odamlari. Eng yaxshi asr mening asrim dedi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. O'zi yashagan va sahobalar yashagan asr. Summal ladina yalunahum. So'ngra mendan keyingi asr. Tobiinlarning asri. Summal ladina yalunahum. So'ngra ulardan keyingi asr. Rasululloh zo'r degan 3ta asrning odamlari bu kishining yaxshiligiga guvohlik bergan. Bu odamlar haqida nojo'ya gapni gapirishidan juda bir ehtiyot bo'laylik. Abu Hanifaning omonatdorligi. Ibn Uyayna rahmatullohi alayhi aytadi. Abu Hanifadek omonatdor kishini ko'rmadim. U kishi vafot etganida uyidan 50 ming dinorga yaqin omonat mollar chiqdi. Ulardan bir dinorni ham zoya qilmagan edi. Bir insonni omonatdorligi uning iymoniga, islomiga dalolat qiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Imom Ahmadning musnadlarida keltirilgan, qala nabiy sollallohu alayhi vasallam la iymana liman la amanata la va la dina liman la ahdala. Omonatdorligi yo'q kimsaning iymoni yo'q. Ahdi yo'q kimsaning dini yo'q. Musulmon odamda omonatdorlik sifati bo'lishligi kerak. Omonat deyildimi? Xiyonatdan ehtiyot bo'lsin. Ahdida turishligi kerak musulmon. Birovga va'da berdimi? Ma'no bir narsaga kelishildimi? Keyin ra'yi o'zgarib qolmasligi kerak. Uyga borib kelgandan keyin. Baraka qiladi, kelishdi, bir borib keladi uyga, fikr o'zgarib keladi. Omonatdorlik bu musulmondagi bir eng ko'zga ko'ringan va zarur bo'lgan sifatlardan. Agar bir savdogar odamga aytilinsa, "Mo'min odamni ishga oling. Ishga oling." Faqat aybi shu uxlab qoladi, kech qolib keladi, ancha-muncha ko'p gapirib qo'yadi. Lekin omonatdor desa, haligi omonatdorlik degan sifati berigi ayblarini nima qiladi? Yof tashaydi. Endi aksincha, "Mo'min odamni oling" deydi. Hisob kitobga zo'r, kuchlik, vaqtida keladi. Faqat bitta aybi bor. Omonatdor emas desa, mana shu omonatdor emas degan sifati narigi sifatlarni yuvib ketadi. Imom Azam rahmatullohi alayh omonatdor kishi edi. Kunlarning birida Abu Hanifa rahmatullohi alayhning birodarlaridan bittasi menga falon sifatdagi bir ton yoki chakmon olib bering deydi. Kutib turing, bo'lganda aytaman deydi. Bir qancha vaqt o'tdi. Ana shu kishi talab qilgan kiyim keldi. Birodarini chaqirdi, "Mana bu sizning talabingiz" dedi. Ko'rdi, sifati yoqdi, kiyib ko'rdi, ma'qul bo'ldi. "Narxi qancha?" dedi. "1 dirham" dedi. Juda ham oz pulda aytdi. 1 dirham. Bundan bir qancha bor qimmatida bu. Bir necha barobar. "Ey imom" dedi, "hazlashyapsizmi?" dedi. "Yozlashmayapman" dedi. "Masxara qilyapsizmi yo'q" dedi. "Masxara ham qilmayapman" dedi. "Nimaga 1 dirham deyapsiz" dedi. "Bu 20 dinordan kam bo'lmaydi bunoqa kiyim." "Kecha 2ta ton oldim" dedi. "2ta ton oldim, narxi 20 dinori 1 dirhamga oldim" dedi. "Bittasini sotdim 20 dinorga. Bu ton menga 1 dirhamga qoldi. 1 dirhamga oling" dedi. Ana birodarchilik. Agar omonatdorlik bo'lmasa, qo'l ochiqlik bo'lmasa, saxovat bo'lmasa, shu ishni qiladimi? 20 dinorlik tonni, 20 dinorlik tonni 1 dirhamga beryapti. Abu Hanifa rahmatullohi alayh halim insonlardan bo'lgan. Abdulloh ibn Muborak aytadi, "Abu Hanifadek halim kishini ko'rmadim." Hammamizga ma'lum. Zamonamizda mana shu halimlik ko'tarilib ketyapti. Fe'limiz torligidan, asablarimiz tarangligidan ana shu halimlik degan sifat ko'tarilib ketyapti. Esimizdan chiqmasin, halimlik xulqlarning sayyidi hisoblanadi.
Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar sahobalardan biriga. Alloh taolo sizda bir sifatni yaxshi ko'radi deydi. Al-hilmu val-anat. Shoshqaloq bo'lmaslik va halimlik deydi. Mana shu Alloh yaxshi ko'rgan sifatlardan bittasi halimlik. Imom Azam mana shunday kishilardan bo'lgan. Imom Azam rahmatullohi alayh o'zini zamondoshlari bergan guvohlarga qarasak, Abu Hanifa ulamolar orasida xuddi xalifa amirlarning orasida turgandek edi. Xalifa amirlarning oldida qanday bir ajralib turadi? Abu Hanifa olimlarning oldida mana shunday ajralib turadigan kishilardan. Yana aytiladi, Abu Hanifa o'ta fahmli kishi edi. Agar u kishiga keltirilgan hadis sahih ekani ma'lum bo'lsa, boshqa xabarni qidirmas edi. Ayrim odamlar bor, oyatni aytsang, sahih bo'lgan hadisni aytsang, shart qabul qilib bo'yinsunishlik o'rniga o'zini fikrini aytadi. O'zini zamonasidagi ayrim odamlarga gapiga taqqoslaydi. Va o'zini zamonasidagi odamlarga gapini bu hadisdan yoki oyatdan gapini, u odamning gapini to'g'riroq deb biladi. Mo'min odamning holati qanday bo'lishi kerak? Mana ikkita oyat o'qib beraman. Astagfiru billah. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim kharajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Bizi siz bilan bizi iymonimiz qaysi darajadaligini mana shu oyatni o'qib bilsak bo'ladi. Yo'q. Parvardigoringizga qasamki, to ular o'z o'rtalarida chiqqan kelishmovchiliklarda sizni hakam qilmagunlaricha va keyin siz chiqargan hukmdan dillarida hech qanday tanglik topmay, to'la taslim bo'lmagunlaricha, bo'yin sunmagunlaricha hargiz mu'min bo'la olmaslar. Ikkita musulmonning o'rtasida muammo chiqdi. Hakam kim? Qozi kim? Kim oldiga boramiz hal qilgani bu muammoni? Alloh va Rasulining so'zini oldiga. Xo'p bordik. Alloh va Rasuli hukmni chiqardi. Endi bizning ishimiz nima bo'ladi? Bo'yin sunishlik, taslim bo'lishlik va qalbimizda norozilik hissi qolmasligi kerak. Siz noto'g'ri qilibsiz. Siz endi to'lab berasiz shu narsani desiz, yoqmaydi hali odamga. Yur, nariga domladan so'raymiz. Yo'q, bunga yo'l yo'q. Taloq tushibsiz. Yur, nariga domlaga boramiz dedi. Mo'min odam oyat hadisda aytilganda taslim bo'lishligi kerak. Taslim bo'lib ham qanaqa? Xursandchilik bilan bajarishligi kerak. G'udrashligi kerak emas. Abu Hanifa rahmatullohi alayh hadis ilmining, hadis tafsirining bilimdoni edi. Mana bilasizlar, Imom Buxoriy rahmatullohi alayh Abu Hanifadan keyingi davrda yashagan. Abu Hanifa rahmatullohi alayh o'zining zamonasidagi hadisning eng bilimdon kishisi bo'lgan. Abu Hanifadek hadis tafsirini biluvchi kishini ko'rmadim deydi. Endi o'tgan darsda ham aytdim, bugun ham qaytaraman buni. Shunday bir odamlar bor. Hadisni o'zidangina shariy hukmlarda chiqarib olsak bo'laveradi deydiganlar. Mazhabda bizga keragi yo'q deydiganlar bor. Bu odamlar agar hadisni o'zini o'qiblar, shariy hukm chiqarib olaman deyotgan bo'lsa, demak bu odam o'zini Imom-i Azam darajasidagi ilm egasi ekanligini da'vo qilyapti. Shuna desam to'g'ri bo'ladi. Bizga mazhabni keragi yo'q, biz hadisni o'zimiz o'qib fatvo chiqarib olamiz deyotgan odam, men Imom-i Azam darajasiga yetdim, menga mazhab bosh kerak emas, men o'zim yo'l topib ketaveraman deyotgan bo'ladi. Rozimisizlar? Shuna bo'ladi da'vosi. Aytinglarchi, yer yuzida mana shu to'rtta imomda birortasiga hozirgi kunda ilmi teng bo'lgan olim bormi? Bizi oramizda Imom-i Azamni ilmiga teng ilmim bor degan odam bormi? Yo'q. Ketdik. Yarmigacha. Yo'q. To'rtdan bir ilmiga teng keladigan odam bormi ilmli ishimizda? Unda nimaga mazhabni yig'ishtirib turib biz hadisda o'zidan fatvo ola olamiz deb ayta olamiz? Samolyot yasashdi, misolini bir qaytarib qo'yamiz. Chunki bu juma o'tgan juma kelmagan akalarimiz ham bor. Samolyot yashamoqchi bo'lgan odam, uchmoqchi bo'lgan odam nima qiladi?
Hozirgi kunda samolyot sozlik qaysi darajaga yetib kelgan bo'lsa, ana shu yetkizgan joyidan boshlab samolyot qilib ketaveradi. Zavod quradi, texnologiyasini olib keladi, stanogini olib keladi, ustasini olib keladi, samolyotni yasab turib uchib ketaveradi chiqib. Endi bu osmonda uchishlik boshlanishi qana bo'lgan? Tarixiy filmlarda ko'rsanglar ko'rasizlar, ponokaga o'xshagan narsadan samolyot qilib irg'ibdi, samolyot sinib ketayotgan, qanot baylab uchayotgan, qoqilib so'qilib 100-200 yil deganda mana shu hozirgi davrga yetib keldik samolyot sozlikda. Endi ayting, mana shuncha yillik tajriba to'plangan ilmdan foydalanmasdan chekiga surib qo'yib, men o'zim boshidan boshlayman deb qanot qoqayotgan odam aqlli odam bo'ladimi? 1000 yildan beri bu mazhablar odamlarda boshqarib hayotidagi mushkullarni hal qilib, shar'iy fatvolarni hukmlarda aytib turgan bo'lsa, endi bu narsalar kerak emas, biz hadisda o'zi bilan ketaveramiz deyishlik. 1000 yillik tarixga bo'lgan bu mazhabni inkor qilishlik emasmi? 1000 yildan beri yashab kelgan olimlarning qilgan mehnatini ikki pulga chiqarish emasmi? Agar Imom Azamchalik ilmim bor degan odam bo'lsa, qo'lini ko'tarsin. Yarimcha ilmi bor odam qo'lini ko'tarsin. Yo'qmi? Mazhab tushib ketaveraylik. Abu Hanifa shunday deb aytadi. Allohga qasam ichib aytamanki, kim bizni qiyosni hadisdan ustun qo'yadi desa yolg'on gapiribdi. Bizga tuhmat qilibdi. Hadis sahih bo'la turib, qiyosga o'rin qolarmidi? Shuning uchun Imom Azam hadis turganda bir chekka surib qo'yib, o'zini ra'yini aytgan degan gapni gapirayotganlar tuhmat qilayotganligini Abu Hanifa qasam bilan aytyapti. Ha, ba'zi bir hadislarni Imom Buxoriy keyingi davrda yashab yiqqan bo'lsa, Imom Azam mana shu hadis haqida bexabar bo'lishi mumkin. Chunki Imom Buxoriy faqat hadis jamlash bilan shug'ullangan. Bo'lishi mumkin ba'zi bir hadislarni Imom Azam eshitmaganligi. Lekin hadis turganda hadis chekka qo'yib, o'zini ra'yini bilan hukm chiqargan degan odam Imom Azamga tuhmat qilayotgan bo'ladi. Imom Azam o'ta fahmli, aqlli kishi edi. Bir kuni bir odam keldi, aytdiki, men ayolim gapirmagunicha unga gapirmayman deb qasam ichdim. Ayolim ham toki o'zingiz so'zlamagunicha men ham gapirmayman deb qasam ichdi. Endi nima qilamiz dedi. Shunda Imom Azam borib gapiraver, hech narsa emas dedi. Bu yerda guvoh bo'lib turgan Sufyon as-Savri nimaga asoslanib buni hukm chiqardingiz dedi. Imom shunday so'zini izohladi. Avval er qasam ichgan. Uni so'zidan keyin ayol kishi qasam ichgan. Erkak kishi sen gapirmaguncha gapirmayman deb qasam ichgandan keyin ayol gapirib qasam ichdimi? Demak, er qasami oqlandi. Unga kafforat to'lashlikda hojati yo'q dedi. Shunda qilib kafforat shart emas dedi. Sufyon as-Savri hazratlari hali ilmda siz erishgan kashflardan biz g'aflatdamiz dedi. Alloh taolo Imom Azamni juda ko'p bir xayriyatlar bilan aziz qilgan edi. Chunki bu kishining hayot haqida dars boshlaganimizda aytganmiz. Alloh qaysi bir bandaga yaxshilikni ravo ko'rsa, uni dinni tushunadigan, dinda faqih qilib qo'yadi. Shuning uchun akalar, mazhab kerak emas deyotgan odamlarchi, endi o'ylanroq gapirsin-da. Endi shu domlasiga erchib gapirayotgandir. Domlasidan eshitib olgan gapi bilan bu ulug' imomlarga ta'na yetkazayotgandir. Senchi, birodar, mana shu imomlarga bir ta'na yetkazishdan avval o'zing bitta kitobda o'qib yodlab ko'r. Masalan, qunut duosini yodlashga qancha qiyinchilik bo'ladi o'zi. Dars berishlikka, dars o'rganishlikka. Shuning uchun avval sen bu ko'chaga kirib ko'r. Bir 3-4 qadam yurib ko'r. Yura olamikansan? 5-6 qadam yurganingdan keyin bilasan bu odamlarning qadrini. Zar qadriga zargar yetar. Imom Azam rahmatullohi alayhining hayotida bo'lib o'tgan, yoshligida bo'lib o'tgan bir voqeani aytib o'tamiz. Xudosizlar bilan bo'lgan bahsi vaqtimiz yetganicha. Imom Azam yosh yigitcha ekan, tush ko'rdi. Tushida bir to'ng'iz katta daraxtni tomirini qirqish uchun tayga keldi. Daraxtni bir donasi egildida to'ng'izni qattiq urdi. To'ng'iz baqirganicha qochib ketdi,
keyin qaytib kelib shahodat kalimasini aytdi. Yosh imom azam uyg'ondida tushuni ta'birini so'rash uchun ustozi Hammodni oldiga bordi. Borsa ustozi mahzun, g'amga kirgan, o'ylanib o'tiribdi. Abu Hanifa unga sizga nima bo'ldi ustoz? Hammod aytadi. Xalifani oldiga bir to'p xudosizlar kelishib, bu koinotni yaratuvchisi yo'q, koinot o'z-o'zidan bor bo'lgan deb bahslashgani ketdi. Zamoningizda eng bilimdon odamini chaqiringlar deb keldi. Endi meni chaqiribdi. Shunga endi dedi o'ylanib o'tiribman dedi. Shunda Abu Hanifa aytdi, "Men tushundim endi tushuni ta'birini" dedi. Ular bilan bahs qilgani menga ruxsat beringlar. Agar yengib qo'ysam, ha bu shogirdini yenga olmadinglar, ustozi bilan qanday gaplashasizlar deyishadi. Agar yengilib qolsam, men yosh bolada deb qo'yishadi dedi. Ustozi ko'ndi. Va'dalashilgan kunda yosh imom azam, yosh yigit bu xudosizlarni ro'parasida qoyim bo'ldi. Ular aytishdi, "Sen bizga savollarimizga javob ber, oyat hadis ishlatma." Chunki kofir bo'lgandan keyin oyatga ham hadisga ham iymon keltirmaydi. Aqlga to'g'ri keladigan narsalar bilan javob berdi. Mantiqqa to'g'ri kelsin dedi. Savollari. Birinchisi, Seni Robbing qaysi yilda paydo bo'lgan? Robbingdan avval hech kim bo'lmaganini isbot qilib ber. Robbingning zoti qanday? U tutun yoki bulutga o'xshagan gassimonmi? Yoki suv kabi oqib turuvchimi? Robbingning makoni qayerda? Robbingning yuzi qaysi tarafga qaragan? Agar ishlar hammasi avvaldan taqdir qilib qo'yilgan bo'lsa, Robbing nima bilan band? Nima ozaymasdan faqat ko'payadi? Sizlar musulmon aytasizlar, biz jannatga kiramiz, jannatda abadiy bo'lamiz. Qanday qilib aqlga sig'adi? Qanday abadiy bo'lishi mumkin? Keyingi savoli, agar Robbing bor bo'lsa, uni menga ko'rsat. Keyingi savoli, shayton olovdan yaralgan. Qanday qilib olovdan yaralganini yana olov bilan azoblash mumkin, do'zoqqa solib? Oxirgi savoli, hamma ishlarni Alloh taqdir qilib qo'ygan bo'lsa, nima uchun bandalarni jazolaydi? Savollarga birin-ketin javoblar berila boshladi. Birinchi savol, seni Robbing qaysi yili tug'ilgan? Javob, Alloh tug'magan, tug'ilmagan, unga hech kim, hech narsa teng emas. Ikkinchisi, seni Robbing qaysi yili paydo bo'lgan? Javob, Alloh zamonlar va vaqtlardan avval bor edi, undan avval hech kim va hech narsa bo'lgan emas. Robbingdan avval hech kim bo'lmaganligini isbotlab ber. Robbingdan avval hech kim bo'lmaganligini isbotlab ber. Avval nimadir bo'lish kerak baribir. Imom ularga raqamlardan 3 undan oldin necha keladi dedi. Ular 2 deydi. 2dan avval necha bo'ladi? 1 deydi. 1dan avval necha bor dedi. Ular hech narsa yo'q deydi. Demak, raqamlarning avvalgisi 1 bo'ladigan bo'lsa, undan avval hech narsa bo'lishi mumkin bo'lmasa, demak, haqiqiy yagona bir bo'lgan Allohdan avval bir narsa bo'lishi mumkin emas-ku. Demak, Allohdan avval biror narsa bo'lishi mumkin emasligi aqlga to'g'ri keladimi? To'g'ri keladi. 4-uncisi, Robbingning zoti qanday? Bulut tutunga o'xshagan gassimonmi, oqib turadigan suvga o'xshagan suyuqmi yoki bir qattiqmi toshga o'xshagan? Zoti qanday? Imom ularga shunday javob berdi. Vafot qilayotgan odamni oldida o'tirganmisizlar dedi. Ular ha deydi. Qarab turdinglar, vafot qildi. Harakatlari to'xtadi. Nafasi to'xtadi, ovozi to'xtadi. Ha. Nima o'zgardi undan dedi. Undan ruh chiqib ketdi deydi. Shu yerda o'tiruvdinglarmi dedi. Ha deydi. Ruhni ko'rdinglarmi dedi. Gassimonmidi u? Suyuqmidi yoki qattiqmidi dedi. Ko'zi ko'rmasanglar yo'q degani emas-da. Demak, chiqib ketgan narsa chiqib ketdi, tana harakatsiz qoldi. Sizlar menga ruhni qanaqaligini aytib beringlar. Bu javobdan ham qanoatlanishdi.
Robbingin yüzü kaysi tarafga qarab turibdi hozir? Robbingin yüzü kaysi tomonga qaragan? İmam bu savolda cevabı iki kısımlı dedi. Birincisi, qop qorong'i xonani ortasiga sham yoqqanmisizlar dedi. Ular ha deyishdi. Shamni yoqqaninglarda yorug'ligi qaysi tomonga qaradi dedi. Har tarafga dedi. Robbimning yuzi ham shunday dedi. Bir chiniga sutni qo'ysanglar dedi. Shu sutning ichida yog' bormi dedi. Ular ha deyishdi. Qayerida? Ham yo'q edi dedi. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiu. Alloh taolaga biror narsa o'xshamaydi, lekin ularning aqli qanoatlanadigan misolni tushuntirib berdi. 6-chi savol. Agar ishlarni hammasi avvaldan taqdir qilib qo'yilgan bo'lsa, Robbing hozir qilayotgan ishi nima? Hamma ishlar Robbimning qo'lida. O'zi boshlab, o'zi tugatadi. Xorni aziz qiladi, azizni xor qiladi. Faqirni boy qiladi, boyni faqir qiladi. Kasalni sog' qiladi, sog'ni kasal qiladi. Keyingi savol. Nima ozaymasdan faqat ko'payadi? Kamaymasdan faqat ziyoda bo'ladigan narsa bu ilm. 8-chi savol. Sizlar biz jannatga kiramiz, u yerda abadiy bo'lamiz. Abadiylik qanday qilib aqlga sig'adi? Har qanday narsani boshlanishi bo'ldimi? Oxiri ham bo'lishligi kerak. Abadiylikni nima bilan tushuntirib berasan? Imom ularga aytdi, raqamlarning birinchisi qaysi dedi. Ular bir deydi. Undan keyingisi qaysi? Ikki deydi. Oxirgisichi dedi. Oxiri yo'q deydi. Boshlangan narsani oxiri bo'lmasligi mumkin ekanmi dedi. Demak, jannatga kirganda boshlangan hayotni ham oxiriga nihoyasi bo'lmasligi mumkin dedi. To'g'ri keladi aqlga? To'g'ri keladi. Yo raqamda oxirgisi bormi? 9-chi savoli, Robbing bor bo'lsa, uni menga ko'rsat. 10-chi savoli, shayton olovdan yaralgan, qanday qilib olovni olov bilan azoblash mumkin? 11-chi savoli, hamma ishlar taqdir qilingan bo'lsa, nima uchun bandalar jazolanadi? Bu uchala savolni javobini Imom Azam bitta harakati bilan tushuntirib berdi. Boyagi savol bergan xudosizlarni kattasini yerdan bir guvalaydimi, g'ishtimi oldida boshiga burib qonatib qo'ydi. Boshim deb og'rib qoldi boshi. Ana shu yerda turgan shurtiylar imomni ushab jazolamoqchi bo'lishdi. Nimaga buni boshini yorasan deb. Shunda Abu Hanifa aytdi, mana shu ishim bilan dedi, 9-chi, 10-chi, 11-chi savollarga javobim bor dedi. Ular Robbing bor bo'lsa ko'rsat degan edi. Boshing og'riyaptimi dedi. Ha dedi, og'riqni ko'rsat menga dedi. 10-chi savoli, shayton olovdan yaralgan bo'lsa, yana qana qilib olov bilan azoblash mumkin dedi. Inson tuproqdan yaralgan, mana tuproq bilan azoblash iloji bo'ldi. Demak, olovdan yaralgan iblisni qana qilib Alloh jazolashligini o'zi biladi va bunga qodir. 11-chi savoli, agar hamma ishlarni Alloh taqdir qilib qo'ygan bo'lsa, nima uchun Alloh jazolaydi? Demak, buni boshini yorilishini ham Alloh taqdirga yozgan bo'lsa, nimaga meni qolmayman deyapsizlar dedi. Bugun boshi yorilish kerak ekan, men yordim. Nima bo'ldi? Taqdirdagi ish bo'ldi. Taqdirdagi ish bo'lsa nima uchun jazolaysizlar dedi. Bu xudosizlar berilgan javoblarda hammasidan qanoatlandi, kalima keltirib musulmon bo'lishdi. Imom Azam rahmatullohi alayhi yoshlik davrida mana shunday bir buyuk aql egasi edi. Imom Azam rahmatullohi alayhi o'tgan darsimizda aytdik, badavlat kishi edi. Boy kishi edi. O'zini 40 ta shagirdini tamomiy sarf xarajatini o'zini zimmasiga yog'gan edi. Imom Azam rahmatullohi alayhi tijorat bilan shug'ullanar ekan, u kishining tijorat mollari Shom va Iroq orasida borib kelar edi. Allohning fazli bilan barakotlik daromad qilar edi. Bir yil o'tishi bilan molini hisob-kitob qilib, sarmoyasiga keragini olib qo'yardi-da, oshganini fuqaholarga, talabalarga, qorilarni ehtiyojlariga sarf qilgani naqd pul qilib berar edi. Berib turib aytar edi.
bu sizlarning mollaringizning foydasi. Meni qo'lim sababli Alloh bu molni sizlarga yetkizdi. Vallohi men o'zimni molimdan sizlarga berayotganim yo'q. Alloh taoloning menga bergan fazli Alloh taoloning rizqida hech kim hukmron emas. O'zini pulini berib turib, o'zingni puling, meni hech qanaqa seni ustingda fazlim yo'q, Allohning pulini beryapman deb turib kamtarlikni ko'ring. Imom Azam bergan va bu narsani Alloh taoloning fazli deb bilgan. Darsimizning nihoyasida u kishining hayotiga taalluqli bo'lgan bir shogirdi Abu Yusuf bilan bo'lgan bir voqeani aytib beraman, inshaalloh nihoyasiyamiz. Keyingi darsda ham Imom Azam haqida gaplashamiz inshaalloh. O'tgan darsimizda aytdik, hammamiz ojizmiz. Hammamiz faqirmiz. Hammamiz muhtojmiz. Allohdan so'raydigan narsamiz ko'p. Endi kimdir yetyapti o'sha so'ragan narsasiga, kimdir yeta olmayapti. Farq nimada yetgan bilan yetmagan o'rtasida? Yetmayotganlar so'ragan narsasini chin yuragidan xohlab so'rab, shunga sabab bo'ladigan ishni qilsa, Alloh albatta yetkazadi. Alloh meni ham qorilardan qilgin deydi, bo'ldi, boshqa ishi yo'q. Alloh meni oilamdan ham bir olimlarni chiqargin deb duo qiladi, farzandlar tarbiyasiga e'tibor bermaydi. Abu Yusuf rahmatullohi alayh katta shogirdi, zehni juda ham zo'r bo'lmagan. Yana uning ustiga faqir bo'lgan. Ustozidan darsni o'qib, o'zlashtirib, o'zlashtirmay shu borib kelar, lekin harakati bor edi u kishini. Alloh taolo ochgan keyin u kishiga. Yoshi kattayib qolgandan keyin Abu Yusuf otasi aytadi, "O'g'lim, birodarlaringni otalari bir davlatman odamlar. Ular bolalarini o'qitishlikka imkoniyati bor. Endi tirishchiligimiz qiyin bo'lib qoldi. Shu o'qishingni qo'ysang-da menga tirishchilikka yordam bersang" deb bolasiga shu gapni aytadi. Imom Azam bu narsadan xabar topgandan keyin Abu Yusufning uyiga boradi. Otasi bilan kuniga ma'lum bir miqdordagi pul berishlik evaziga bolasini kunini sotib oladi. Xuddi ishchi ishlatib unga pul bergandek Abu Yusufni o'qitib, o'qigan kuniga pul to'laydi. Va otasiga aytadi, "Inshaalloh sizning o'g'lingiz, inshaalloh sizning o'g'lingiz xalifalarning dastarxonidan taom tanovul qiladi." Keyinchalik Imom Abu Yusuf xalifa Harun ar-Rashid davrida qozilik mansabida bo'ladi. Andalusdan tansiq bir taom keladi. Shu taomni xalifaning oldiga qo'yishganida Xalifa Harun ar-Rashid bu taomni yeyishlikka ustozimiz haqliroq bizdan dedi-da ustozga ovqatni uzatadi. Abu Yusuf qo'lini ovqatga uzatib turib kuladi. Kuladi. Shunda xalifa nimaga kulyapsiz deb so'raydi. Ustozim bir paytlar aytgan edi, "Inshaalloh o'g'lingiz xalifalarning dastarxonidan taom tanovul qiladi" degan edi. Alloh taolo ustozining so'zini yerda qo'ymasdan ro'yobga chiqardi. Mana shuning uchun kulyapman deydi. Demak, bu kishilar sidqidildan so'ragan va harakat qilgan, Alloh taolo ularni mana shu niyatlariga yetkazgan. Alloh subhanahu va taolo mana shuning bir buyuk salaflarimizni izidan borishlikka, ularni qoldirib ketgan ilmlarni o'rganishlikka va xalqqa mana shu narsani ta'lim berib, amal qilishlikka hammamizga tavfiq bergan bo'lsin. Alloh ilm bergan kishilarni martabalarini oliy qiladi, yuksak qiladi. Imom Azam rahmatullohi alayh ummati Muhammadiyaning eng ko'zga ko'ringan va ilmi nihoyatda barakotli va ummatga ko'p foydasi tekkan kishilardan. Ahli ilmlar, ustozlar Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "Va innal alima la yastagfiru lahum man fis samawati va man fil ard." Albatta olim uchun osmondagilar va yerdagilar istig'for aytadilar. Hatto suvdagi baliqlar va o'zining kovagida turgan chumolilar ham istig'for aytadi. Kimga? Olimlarga. Albatta ulamolar anbiyolarning vorislaridir. Albatta anbiyolar dinor va dirhamni meros qoldirmagan, ular ilmni meros qoldirgan. Kim mana shu anbiyolardan qolgan ilm, ma'rifatni meros qilib olgan bo'lsa, juda katta bir ulushga ega bo'lgan bo'ldi. Biz
siz bilan mana ikki darsdan beri ummati Muhammadiyaning eng ulug' kishilaridan bo'lgan, tobiinlardan bo'lgan Abu Hanifa rahmatullohi alayhi haqida dars olib boryapmiz. Abu Hanifa rahmatullohi alayhi Banu Umayya asrining oxirlari va Banu Abbos asrining avvalida umr kechirdi. Bu davrda yashagan olimlarni tirishchiligi nihoyatda bir keng, qulay, oson bo'lgan. Chunki u davrda yashaydigan amirlar, xalifalar va ahli davlat kishilar mana shunday bir ilm peshvolari bo'lgan. Odamlarni kamiketiklarni o'z zimmasiga olgan edi. Ularning rizqlari keng edi, bemalol oladi. Shunday bir asr ediki, ilmga odamlar homiylik qilgan edi. Ammo Imom Azam rahmatullohi alayh mana shu sultonlar, amirlardan keladigan narsadan o'zini ehtiyot qilar edi. O'zini, nafsini, ilmini ulardan keladigan narsadan ehtiyot qilardiki, tirishchiligini, tijoratini o'zi mustaqil qilar edi. Chunki bergan qo'l balad, olgan qo'l pas. Abu Hanifa bitta misol shunga, o'zi yashab turgan davrda xalifa bo'lgan Abu Ja'far al-Mansur o'zini huzuriga chaqirtirdi. Imom Azam xalifani oldida o'tirdi. Xalifa undan din, dunyo haqida savollar so'radi. Savollarga javob berdi. Suhbat nihoyasida xalifa 30 ming dirham molni imomning qo'liga tutkizdi. Shunda Abu Hanifa: "Ey Amir al-Mu'minin, men Bag'dodda g'aribman. Buncha molni saqlab qo'yadigan joyim yo'q. Agar rozi bo'lsangiz, Baytul molga qo'yib saqlab berib turing. Kerak bo'lganimda so'rayman, berasiz" dedi. Xalifa ko'ndi. Shu ishdan hech qancha vaqt o'tmasdan Abu Hanifa vafot etdi. Va u kishining uyiga qaralganda, u kishining o'zida juda katta mol va odamlarning ko'p omonatlari bor edi. Bundan xabar topgan Abu Ja'far Abu Hanifani Alloh rahmat qilsin, "Tahqiq bizni oldabdi. Biz bergan molni olmasdan lutf bilan, hikmat bilan qaytaribdi" dedi. Bundan ajablanishlik hojati yo'qki, Imom Abu Hanifa kishi o'zini mehnati bilan topib yegan rizqini eng to'g'ri rizq deb ishonadiganlardan edi. Ya'ni bu ilmni, bu ta'limni tirishlik manbai qilib olmagan edi. Abu Hanifa tijoratchi kishi edi. Qo'lida dunyosi katta edi. Qachon oilasiga biror bir infoq ehson qilsa, shu infoq ehson qilganchalik mablag'ni kambag'al bechoralarga ham tarqatar edi. Qachon o'zining ustiga biror bir libos olib kiysa, ana shu libosning miqdorichalik mablag'ni kambag'al bechoralarga kiyim qilib tarqatar edi. Diqqat qilinglar. Davlatman odam yana ilmligan bo'lsa, qayerga sarf qilishni boshqalardan yaxshiroq ham bilar ekan ko'ring. Abu Hanifa rahmatullohi alayh u kishi Imom Molik huzurida bir suhbatda bo'ldi. Imom Molikning atrofida bir qancha odamlar bor edi. Abu Hanifa bu majlisga kirib keldi. Bir qancha vaqt o'tirdi, so'ngra turib chiqib ketdi. Shunda Imom Molik atrofidagi hamsuhbatlarga qarab, "Bu kishi kim, bilasizlarmi?" dedi. "Yo'q, bilmaymiz" deydi. "Bu kishi Nu'monimni sobitdir" dedi. "Agar bu kishi" dedi Imom Molik, "mana bu ustunni oltindan desa va mana shu so'ziga albatta hujjat keltiradi" dedi. "Va shunaqa ham bo'lib chiqadi" dedi. Imom Molik Abu Hanifa haqida aytgan bu so'zi mubolag'a emas edi. Haqiqatan Imom Azam rahmatullohi alayhi mana shunday bir chuqur bilim egasi edi. Zar qadriga zargar yetar. Domlani qadrlashlik uchun, ahli ilmni qadrlashlik uchun inson ozgina ilmli bo'lish kerak. O'zi ilm ko'chasini bossa, ilm ko'chasidagi bir changni loyda tepalasa, ilm ko'chasidagi mashaqqatlarni bir qator ko'rgandan keyin "ha" deydi, "qiyin ekan" deydi. Keyin ustozlarni, keyin ahli ilmlarni qadriga yetadi. Keyin ularni shaniga noma'qul gaplarni gapirmaydi. Shunaliga Imom Azamga baho berayotgan kishi Imom Molik. Chunki bu kishi ham o'zi mana shu to'rt mazhab boshliqlaridan bittasi, zamonasining eng ulug' kishilaridan, ummati Muhammadiyadagi to'rtta mazhab bo'lsa, shundan bittasining boshlig'i bo'lgan odam Imom Azamga mana shunday baho berdi. Avvalgi darslarda aytdik, Abu Hanifa haqida
qolgan 3 mazhab egalari ustozi haqida gapirganda gapirishadi. İmam-ı Azam'da qolgan 3 mazhab boshliqlari özlariga ustoz deb bilardi. Abu Hanifa bilan hujjatlashganlar, talashib-tortishganlar ko'p bo'lgan. Chunki ular davrida mana xavorijlar, jahmiyalar, boshqa bir qancha zalolatga ketgan firqalar paydo bo'lgan edi. Kimisi kelib imom bilan bahs qilar ekan, hujjatlashar ekan, imomni naqadar buyuk, chuqur ilm egasi ekanligiga amin bo'lar edi. Mana ana shunday bahslardan bittasini hozir e'tiboringizga havola qilamiz. Zalolatdagi Jahmiya firqasini boshliqlaridan bo'lgan Jahm ibn Safvon ismli odam Imom Azam oldiga keldi. U imomga qarab, "Sen bilan bir narsa haqida gaplashgani keldim," dedi. Abu Hanifa aytdi, "Sen bilan gaplashishlik or, nomus. Sen gapiradigan mavzuga kirishlikni o'zi kuydiradigan olov," dedi. Jahmiy aytdi, "Hali men bilan bir marta ko'rishmasdan, hali so'zimni eshitmasdan turib qanday qilib buni hukm chiqarasan?" Imom javob berdi, "Sen haqingda, ya'ni seni gapirgan gaplaring haqida menga shunday so'zlar keldiki, ahli qibla bo'lgan odam bunaqa gaplarni gapirmaydi." Jahmiy aytdi, "G'aybdan turib men ustimdan hukm chiqarasan?" İmam aytdi, "Sen haqingda bu so'zlar, sen gapirgan so'zlar xalq orasida mashhur bo'ldi. Sen gapirgan gapni omma ham biladi, xos odamlar ham biladi. Bu xabarlarni eshitib turib, shunga tayanib seni ustingdan hukm chiqarsam to'g'ri bo'laradi," dedi. Jahmiy aytdi, "Men sendan faqat iymon haqida so'ramoqchi edim, xolos," dedi. İmam, "Shu kungacha iymonni nima ekanligini bilmaysan," dedi. "Endi kelib so'raysan," dedi. Jahmiy aytdi, "Ha, lekin men iymonning bir turida shubham bor," dedi. "Iymonda bir turida shubham bor," dedi. Abu Hanifa, "Iymonda shak qilishlik bu kufr," dedi. Jahmiy aytdi, "Insonni kofir qiladigan so'z yoki ishni mendan eshitmay turib qanday qilib meni kofirlikka hukm qilasan?" Ya'ni men insonni kofir qiladigan biror so'zda aytmadim, biror fe'lda hali qilganim yo'q. Qanday qilib meni kofir deysan? İmom aytdi, "So'ra savolingni," dedi. Jahmiyni savoli. Bir kishi haqida so'rayapti. Allohni qalbi bilan tanigan, uning sherigi yo'q, yolg'iz ekanini, uning tengi yo'q ekanini bilgan, uni sifatlari bilan tanigan, unga o'xshash biror narsa yo'q ekanini bilgan, ammo bu narsani tili bilan aytmagan odam vafot etsa, musulmon bo'lib vafot etgan bo'ladimi yoki kofir bo'libdi? Tushunarlimi? Allohni tanidi qalbi bilan, sifatlari bilan tanidi, qalbi qanoatlandi, ammo tili bilan shahodat kalimasini aytmadi. Imom Azam, agar qalbi bilan tanib, uni tili bilan aytishlikka to'sqinlik qiladigan biron to'siq bo'lmay turib, tili bilan aytmasa, u kofir holda o'ladi, jahannam ahlidan bo'ladi. Qalbi bilan ishansa-yu, lekin tili bilan nutq qilmasa, tili bilan aytishlikka birorta bir moni yo'q, xatar yo'q, to'siq yo'q. Tili bilan aytishlik ixtiyorida bo'lib turib, agar aytmaydigan bo'lsa, bu odam musulmon emas. Jahmiy aytdi, "Nimaga kofir oladi? Axir u qalbi bilan Allohni tanidi-yu. Haq tanishlik bilan Allohni tanidi-yu. Nimaga kofir bo'ladi?" Abu Hanifani javobi, "Agar sen Qur'onga iymon keltirgan bo'lsang va Qur'onni o'zingga hujjat deb bilsang, Qur'on bilan gapiraman. Agar sen Qur'onni, Qur'onga iymon keltirmasang, Qur'onni o'zingga hujjat deb bilmasang, kofirga gapiradigan gap bilan senga javob beraman," dedi. Jahmiy aytdi, "Qur'onni o'zimga men hujjat deb bilaman, Qur'onga iymon keltiraman," dedi. Endi Imom Azam unga Qur'on oyatlari bilan gapini isbotlab beradi. Agar yo'q, Qur'onni tan olmayman deganida kofirga gapirganda ham muomala qilinadi. Shuning uchun ro'parasimizda bir bahs qiladigan odamga beriladigan savollar bo'ladiki, agar sen chiziqda bu yoqda turgan bo'lsang, boshqacha gap bor senga. Chiziqda bu yoqda tursang, boshqacha gap bor senga. Ya'ni aniqlab olishlik kerak ekan. Bu Jahmiy aytdi, "Qur'onni men iymon keltiraman Allohning so'zi ekanligiga. O'zimga hujjat deb bilaman," dedi.
Abu Hanife aytdi. İmon komil bo'lishligi uchun ikkita a'zo qatnashishi kerak. Qalb va til. Inson qalbi bilan ishonishi kerak va tili bilan tasdiqlab iqror bo'lishligi kerak. Faqat qalbida bo'lib turib tili bilan aytmaydigan bo'lsa, bu iymoni komil iymon bo'lmaydi. Alloh taolaning kitobida va payg'ambarining hadislarida bu narsani tasdiqi to'lib yotibdi dedi. Mana endi bir qancha oyatlarni o'qib, tili bilan aytishlik kerakligini isbotlab beryapti Imom Azam. Astag'fir billah. Va idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli taro a'yunahum tafizu min ad-dam'i mimma arafu min al-haq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'ash-shahidin. Ular payg'ambarga nozil qilingan narsani Qur'onni eshitgan paytlarida uning haq ekanini bilganlari sababli ko'zlaridan yosh qo'layotganini ko'rasiz. Ular Parvardigor, iymon keltirdik, bas bizni guvohlik beruvchilar qatoriga yozgin deydilar. Demak, Qur'onda Alloh taolo shunday deb aytishadi, yaquluna. Til bilan aytishadi, deyapti. Wa ma lana la nu'minu billahi wa ma ja'ana min al-haq. Bizga nima bo'ldiki, o'zimiz Allohga va bizga kelgan haq dinga ishonmaymizu, yana Parvardigorimiz bizni ham bu solih qavm bilan birga jannatga dohil qilishini tama qilamiz. Fa athabahumullohu bima qalu jannat. Bas shu gaplari sababli Alloh ularni ostidan daryolar oqib turadigan abadiy jannatga kirgizadi. Nima sababli? Aytgan gaplari, aytgan so'zlari sababli. Demak, iymon iymon bo'lishligi uchun deyapti Imom Azam, tiling bilan ham nima qilishing kerak? Aytishliging kerak. Abu Hanifa davom etdi. Ilm va tanishlik bilan kifoyalanmasdan Alloh gapirishga ham, aytishga ham buyurdi. Payg'ambarimiz aytganlar: "Ya ayyuhannas, qulu la ilaha illalloh tuflihu." Payg'ambarimiz ham aytgan, odamlar la ilaha illalloh deylar, najotga yetishasizlar. Payg'ambarimiz nima deyapti? La ilaha illalloh deylar deydi. Boshqa hadisda aytadilar payg'ambarimiz, la ilaha illalloh degan odam jahannamdan albatta chiqadi. Chunki mu'min odamning gunohlari ko'payib ketadigan bo'lsa, albatta jahannamga tushadi. Va mana shu joyda qalbida zarracha iymoni bor odam mana shu shahodat kalimasini qalbi bilan ishonib, qalbi bilan ishonib, tili bilan tasdiqlagan bo'lsa jahannamdan chiqadi. Shart nima bo'lyapti yana? Til bilan aytishlik. Endi inson qalbi bilan ishansa, tili bilan aytmasa-chi? Imom Azam u kishiga yana bir hujjat keltiryapti. Va jahadu biha wastayqanatha anfusuhum. Va o'zlari aniq bilgan hollarida zulm va kibr qilib u mo'jizalarni inkor etdilar. Shu sababli kofir bo'lishaverdi. E'tibor bering, payg'ambarni mo'jizasini ko'rgandan keyin kofirlar payg'ambarligini bilishdi, tushunishdi, ammo tili bilan mana shu kalimani aytishmadi, musulmon bo'lishlik kalimasini. Qalbi bilan tanishligi musulmon qilmadi bularni, ammo tili bilan aytmasligi kofir qildi. Jahmiyni savoli qanaqa edi? Tili bilan aytmasa ham bo'laradimi degan savolga bir qancha oyat va hadislar bilan Imom Azam javob berdi. Shu tariqa Imom Azam bu Jahmiyga goh oyat bilan, goh hadis bilan birin-ketin hujjatni keltiraverdi. Jahmiyni yuzida ojizlik, bilimsizlik, mag'lubiyat alomatlari ko'rina boshladi. Ya'ni o'zini noto'g'ri yo'lda ekanligini tushundi. So'ngra aytdiki, "Sen unutgan narsalarimni esga solib qo'yding" dedi. Yana bir oldinga qaytib kelaman deb ketdi, lekin qaytib kelmadi. Demak, Imom Azam rahmatullohi alayh mana shunday bir firqa vakillari kelib, o'zlarini botil aqidalarini, botil tushunchalarini odamlar orasida yaymoqchi bo'lgan paytda bu odamlar qalqon bo'lib turib bergan bu ummat uchun. Hozirda ham atrofimizni qarasangiz, islom va musulmonlar nomidan gapirib turib, umuman kufrga olib chiqib ketayotgan firqalar, toifalar bor. Mana shunday toifalarni oldida hujjat dalil keltirib turadigan ustozlar, ahli ilmlar bo'lmasa, xalqni holiga voy. Qur'oni bilan kelyapti o'zini. Alohida chop qilingan Qur'onlari bor. Chiroyli bir targ'ibotlari bor.
bilmagan odam Qur'on ekan deb turib, echib ketaveryapti, kofir bo'lib ketyapti. Ummati Muhammaddan chiqib ketyapti. Muhammad payg'ambar oxirgisi degan joyga bitta vergini qo'yib turib, mana odam ham payg'ambar undan keyin kelgan, bundan keyin kelgan nabiy deb erchitib ketyapti. Eshityapsizlar. Demak, Imom Azam mana shunday bir firqalar chiqqan paytda ummatga qalqon bo'lib turib bergan kishilardan. Ba'zida eshitib qolasan, biz Abu Hanifaga ergashamizmi? Payg'ambar alayhisalomga mi deydi. Kim shunaqa savolda eshitgan? Qo'l ko'tarib qo'yinglar. Biz Imom Azamga ergashamizmi? Hadisga mi deydi. Men sizlarga bir o'zimizni shahrimizga mos qilib misol beraman. Sizga savol berdim. Qayerda yashaysan dedi. Desa, Anjon ko'chada deysiz. O'shda yashamaysanmi deyapti. Anjon ko'chada yashayman desiz, o'shda yashamaysanmi deyapti. O'shda joylashgan Anjon ko'cha. Desiz, Qirg'izistonda yashamaysanmi deyapti. Birodar, Anjon ko'cha o'shda joylashgan. O'sh Qirg'izistonda joylashgan. Demak, men Anjon ko'chada yashayman deganimda, o'shda ham yashayotganligim, Qirg'izistonda ham yashayotganligimni javobi bo'ladi. Demak, men Abu Hanifaga ergashayotgan paytimda Abu Hanifa payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni sunnatlarini, oyatlarini o'rganib turib ergashgan ekan, men Imom Azamga ergashishlik bilan payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga ergashyapman. Payg'ambar alayhisalomning sunnatini tushunishlikda biz bilimdorroqmizmi? Mo 21-chi asr vakillari yoki Imom Azammi? Kitobga, sunnatga ergashishlikda eng zo'r yo'li mazhab birodarlar. Ming yildan ortiq muddat yashab o'tgan olimlar hammasi mazhab bilan kelgan. Hech qaysi mazhab kerak emas degan emas birodarlar. Mabodo ichimizda shu fikrda ikkilanayotgan ukalar bo'lsa, yaxshilab tushunib olinglar. O'sha mazhab kerak emas degan ukalarimiz ham, birodarlarimiz ham o'qiyotgan namozini kimdan o'rgangan desiz, o'sha mazhab orqali namoz o'qiyotgan odamdan o'rgangan. Rozimisizlar? Namoz haqida yozilgan kitoblarda hammasini qarasangiz, bu arab tilida bo'ladimi, kiril harfida bo'ladimi? Ana shu mazhab kitoblaridan tarjima qilingan. Yo o'zi bir ijtihod qilib namozni bir hujjat dalilini o'rganib, alohida yo'l bilan o'rganib chiqdimi? Akalar, mazhab kerak. Mazhab kerak. Ustozlar aytgandek, bu bir cho'qqiga chiqishlikda misoli bo'lsa, ana shu to'rtta mazhab boshliqlari hayotini sarflab mana shu cho'qqiga chiqishlikda eng oson yo'llarini ip osiladigan joyga ip ilib, tekislaydigan joyini tekislab, bir necha marta o'zi chiqib tushib o'rgatib qo'ydi. O'sha tepaga chiqib tushyapti ibodatni qilib. Ummat sog' esalomon chiqib kelyapti. Tayyor yo'l turganda yana bir toifa odamlar chiqib qolyaptiki, biz o'zimiz chiqaramiz bu yo'lni deb turib, tayyor yo'lni qo'yib, o'zi bir yangitdan yo'l ochmoqchi bo'lyapti. Demak, siz bilan biz mazhabga ergashishlik deganda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ergashishlikni tushunamiz. Kitobga ergashishlikni tushunamiz. Rozimisizlar? Demak, biz mazhabga ergashamiz ekanmi, payg'ambarimizga ergashamiz ekanmi? Qayerda yashaymiz ekanmiz? Bir aytadi, Nurdorda yashayman dedi, o'sh u ham. Bir aytadi, Shaytteva dedi, bir o'nadir dedi, o'sh u ham. Shuning uchun tushunaylik nima deyotganimizni. Haligi navbatchi gaplarni yodlab olibdilar. Haligi hammaga xilof qilsak bo'ldi-da, ajralib tursak bo'ldi-da shu gapimiz bilan. Asosiysi shu. Ajib-da, 1300 yildan beri odamlar shu tekis kelyapti shu yo'lda, yaqindan beri paydo bo'lib qoldi shu narsa. Imom Azamning eng ulug' shogirdlaridan Abu Yusuf rahmatullohi alayhi. Imom Azamning darsxonasida Abu Yusuf ko'rinmay qoldi. Bir qancha muddat o'qidi, ma'lum bir darajaga yetdi, ko'rinmay qoldi. Yo'q bo'lishligini sababini so'rashganida, falon joyda o'tirib odamlarga dars o'tyapti, fatvo aytyapti deydi. Ya'ni ilm o'rganayotgan aka-ukalar eshitib turaylik. O'zini yetarli bilim egasi deb bildi. Ilm darajasi yetarli bo'ldi, endi fatvo aytadigan bo'lib qoldi. Abu Yusuf ana shu dars aytib o'tirar ekan, bir odam savol berdi. Ya imom, namoz farz amali bilan boshlanadimi? Sunnat amali bilan boshlanadimi? Farz amali bilan boshlanadi dedi Abu Yusuf. Savol so'ragan odam noto'g'ri aytdingiz dedi.
sünnet amalı bilan başlanadı dedi. Ne doğru ettiniz dedi. Hayran oldu. İkinci savol. Bir homilador ayol vafot etti. O ayol musulmonning ayoli edi. Ammo bu ayol g'ayri din edi. Qonida bolasi bilan vafot etdi. Bu g'ayri din ayolning qonidagi bola musulmonning bolasi. Kimni qabristoniga qo'yiladi? Musulmonlarni qabristonigami? G'ayri dinlarni. Musulmonlarni qabristoniga dedi Abu Yusuf. Savol so'ragan odam noto'g'ri dedi. G'ayri dinlarni qabristoniga qo'yiladi, yana to'g'ri dedi. Yana noto'g'ri dedi. Shunda Abu Yusuf tushundi bu savol qayerdan kelganini. Ustozi Imom Azam rahmatullohi alayh shu savolni aytib borib so'raydilar shu narsani. Agar shuni aytishlikka qodir bo'lsa, demak fatvo aytishlikka yaraydi, bo'lmasa yo'q. Kitobini qo'ltiqlab, boyiga darsxonani yopib, ustozining oldiga borib, "Shayx, nimaga meni xijolat qilasiz?" dedi. Shunda Imom Azam o'zini shogirdiga qarab, vaqti soatidan oldin ilmda bosh bo'lishni istovchi kishi umrining qolganini doimiy xato bilan o'tkazadi. Vaqti soatidan oldin ilmda bosh bo'lishni istovchi kishi umrining qolganini doimiy xato bilan o'tkazadi dedi. Ukalar, xo'p, bir ma'lum bir darajaga yetgan bo'lsak, ma'lum bir 10 tama 15 tama hadis yodlagan bo'lsak, boring 20 tama hadis yodlagan bo'lsak, birodarlar, biz hali u mujtahid degan emasda. Domlamiz ham hali mujtahid degan emasda. Imom Ahmaddan bir odam 50 ming ta hadis bilsa fatvo aytsa bo'ladimi degan ekan. Desa, "Yo'q, yo'q, umuman bo'lmaydi" degan ekan. 100 ming ta hadis yodlagan bo'lsa-chi? "Yo'q" degan ekan. 200 ming, 400 ming taga olib borganda o'ylangan ekan. Endi savol. Bizning shaharda 400 ming ta hadis yodlagan odam bormi? Shuning uchun mazhab kerak emas deyotgan ukalar bo'lsa mayli, mabodo bir o'ylanib ko'ringlar. Bir o'ylanib ko'ringlar. Demak, vaqti soatidan oldin ilmda peshvo bo'laman, ilmda bosh bo'laman degan odam vaqti bo'lmasdan turib umrini oxirigacha xato bilan o'tkazar ekan hayotini. Abu Yusuf ustozini vafotigacha etagini mahkam tutdi. Tushunarlimi? Ali ibn Abi Tolib roziyallohu anhuning nabirasi Muhammad ibn Ali ibn Husayn ibn Ali ibn Abi Tolib. Muhammad ibn Ali ibn Husayn ibn Ali ibn Abi Tolib. Imom Azam haqida ham o'zini zamonida odamlar bor edi, nojoya gaplarni gapiradigan. Muhammad ibn Aliga Imom Azam haqida nojoya gaplar kelgan edi. Imom Azam Makkaga borganida mana shu Imomi Boqir ham deyiladi. Imomi Boqir bilan uchrashdi. Mana shu Ali roziyallohu anhu chevarasi. Imom Azam bilan yo'liqtida imomga qarab, "Bobomni dinini o'zini ra'yiga o'zgartirgan odamsizmisiz?" dedi. Ya'ni, "Bobomni dinini o'zini ra'yi bilan o'zgartiradigan odamsizmisiz?" dedi. Shunda Imom Azam adab bilan so'radi. Imom Boqirdan. "Islomda," dedi, "erkak zaifroqmi, ayol zaifroqmi?" dedi. Imom aytdi, Imom Boqir, "Ayol kishi zaif," dedi. Imom Azam aytdi, "Agar men boboyingizning dinini men o'zimi ra'yim bilan o'zgartirganimda merosni ko'prog'ini erkakka emas, ayolga bergan bo'lardim zaiflik uchun." Ra'yga qaralsa, aqlga qaralsa, ayol kishiga ko'proq berishlik kerak. Lekin payg'ambarimiz erkakka ikki qism beriladi, ayolga bir qism beriladi dedimi? Shunday qoldirdi. "Agar men ra'yim bilan o'zgartirganimda ayolga ko'proq berardim," dedi. Keyingi savoli. Imom Boqirga Abu Hanifa savol beryapti. Najosatda, najosatlikda bavl og'irroqmi, nutfami? Najosatda, nopoklikda bavl og'irroqmi, nutfami? Imom Boqir, "Bavl og'irroq," dedi. Abu Hanifa aytdi, "Agar men sizni bobingizning dinini ra'yimga o'zgartirganimda har bavl qilganingizdan keyin g'usl qilishga buyurardim sizni," dedi. Xalifa Abu Ja'far al-Mansur Imom Azam rahmatullohi alayhni saroyda qozi bo'lishlikka chaqirdi.
İmam kömmədi. Qazı bolasan dedi. Allah'a qasam, qazı bolasan dedi. İmam Azam Allah'a qasam, qazı bulmayayım ben dedi. Mana ikkalasi ham qasam ichdi. Endi kimdir qasamini buzishligi kerak, chunki bajarilmaydi-da. Agar hozir imom azam qozi bo'lsa, o'zini qasami buziladi. Qozi bo'lmasa, xalifani qasami buziladi. Imom azam aytdi. Xalifa qasamini kafforatini to'lashga mendan ko'ra qodirroq dedi. Ya'ni buzib to'lab qo'yursin, men qozi bo'lmayman dedi. Shunda Xalifa chaqirib, qozi bo'lasan dedi. İmam bo'lmayman dedi. Men epla olmayman dedi. Xalifa aytdi, sen yolg'on gapiryapsan dedi. Abu Hanifa aytdi, siz hali yolg'onchi odamni qozi qilmoqchimisiz dedi. Shunday qilib qozi bo'lmadi. Xalifa Abu Ja'far al-Mansur imom azamni qomab qo'ydi shundan keyin. Va ulug' imom mujtahidlar sultoni Zohid Orif İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh Numan ibn-i Sabit 150. hicri yılda qamoqda vafat etdi. Mansab berganda mansabga ko'nmadi, xalifa qolmadi, mana shu qamoqda vafat topdi. U kishi vafat etgan kuni u kishiga odamlarning ko'pligidan janoza 6 bo'lib o'qildi. 50 mingdan ortiq odam janozasiga qatnashdi deyiladi. Alloh taolo faqihlar quyoshi Olimi Rabboniy Abu Hanifa, Nu'man ibn Sobit rahmatullohi alayhni o'z rahmatiga olsin. Hamda siz bilan bizga ham mana shunday bir buyuk ajdodlarimizni yo'lidan borishlikka, ularni qoldirgan ilmiy merosdan foydalanib, kitobi sunnatdan og'ishmasdan borishlikka Alloh o'zi tavfiq bergan bo'lsin. Mana Imom Azam haqida 3 dars qildik. Bir muncha bir ma'lumotlarga ega bo'ldik. Endi bir fikr qilaylik. İmam-ı Azam, Abu Hanifa, Nu'man ibn Sabit ibn Marzuban, rahmatullahi aleyh. Avvalgi derslerimizde ettik, bir kişinin tötte adam mahtasa dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir mu'minin tötte mu'min mahtasa, Allah da Allah onu cennetke kirgize dedi. Üçte adam mahtasa ki ya Resulullah. Üçte adam mahtasa yandı. İkide mu'min mahtasa ki bitti mu'minle. İkide bosa yandı dedi. Bu kishini 1000 yildan ortiq muddat odamlar faqat yaxshilik bilan esga olishadi. Siz bilan biz ham u kishi haqida faqat yaxshi gaplar deb gapirishlikka mas'ulmiz birodarlar. Ular haqida bir nojo'ya gapni gapirishdan ehtiyot bo'laylik. Chunki u kishini qoldirgan ilmiy merosi davom etib o'rganib kelinyapti va mana shu mazhabda kim o'rganib o'qiyotgan bo'lsa, shu kishiga qilayotgan ilmidan, o'rgangan ilmidan ulush bor. Her günü değerli bu kişinin ismi zikir kılınadı. Hanafi mezhabı da bana kadirgen, benim İmam-ı Azam mezhabı da ben, Hanafilerde mandalda ve aytilingen, değerli her günü, yeryüzündeki Müslümanların katta kısmı, bana şu kişinin kaldırgen mezhabı da ibadatını kılıp geledi. Şu gün geçiyor bu ümmet, bu kişinin ilmeden faydalanıp geliyordu. Şunun için, bana şu bir büyük imam, yolbaşımız, İmam-ı Azam rahmetullahi aleyhine Allah-u Teala rahmet kısın. Va siz bilan bizga o'kishining ilmidan foydalanib hayotimizni yashab borishlikka tavfiq bergan bo'lsin. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya zabritni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.